Boshqaruvchi bilan gaplashdingizmi ustoz? Erga tegdingmi yo'qmi? Biroq sen haqingda so'rasa, og'zidan bol tomadigan darajada maqtasin. Sevganingizni aytganingiz uchun tashlab ketdim. Shaydo, chiq, kuyovim keldi. Yana nima bo'ldi, Nigora? Ko'zlaring qizargan. Hammasiga o'sha xotini aybdor. Doktorlar yurishga ruxsat berishdi, hammasi yaxshi. Agar meni yig'latib ketsang, vaqt kelib xotiningga o'g'lingdan qaytadi. Dadasi. Hey! Ha? Yigiting bormi? Aytib ket. Yo'q. Joningdan. Assalomu alaykum, oyi. Malikim assalom. Azorlab chiqib ketgan eding. Shu paytgacha nima qilding? Ish qidirdim, oyi. Topdingmi? Yana bankinga qaytasanmi? Yo'q. Nega? Ishga olishmas ekanmi? Shtat yo'q ekan, oyi. Shtatiga o'tsa iloyim. Hammasiga o'sha xotini aybdor. Agar ichkilikka berilib shifoxonaga tushmaganingda, hozir ishda bo'lib turarding. Nigoraning yoniga bordingmi? To'xta. Sendan so'rayapman. Nigoraning yoniga bordingmi? Endi bormayman. Xavotir olmang. Salomatmi? Bu yerda nima qilyapti ekan? Ha, kuyov, menga nimadir demoqchimisiz? Yo'q, o'zim shunchaki haligi shunchaki tez-tez ko'z ostingizdan qarab qo'yasiz. Xijolat bo'lyapman-da. O'ylamay shuq qo'ydim-da, dada. Qizimga qo'l ko'targaningizdan xijolat bo'lasizmi? Kechiring. Men qarang, kuyov. Avvalo erkak kishi xotiniga hech qachon qo'l ko'tarmaydi. Qo'l ko'tardizmi? Kechirim so'ramang. Chunki bu odat kasallikdek gap. Vaqt o'tib, yana qo'l ko'tarishni istab qolasiz. Keyin yana kechirim so'rashga majbur bo'lasiz. Mana qarang, shu qiliq erkak kishiga yarashadimi? Bu ish boshqa qaytarilmaydi. Jahongir. Bilib qo'ying, shaydo mana. Yolg'iz farzandim.
Ben onu yüreğimi sugurgende kılıp sizge tapşırdım. Kızımı hapa kımayın. Eğer bu halet yine tekrarlansa, kızımı yığılatken adam mı? Bir umur yığılıp uçuşken mecbur kılaman. Şunu unutmayın. İki kulağı izge kıyvalayın. Dadacığım, çerçemediniz mi? Ha, ki kızım. Ne mi yap? Aş pişip kaldı mı? Ha ha. Ki kızım, hazır. Hazır gülüşün salamış kızım. Haliki o dada. Sizden bir tane soramak çiğdim. Ha, aytur kızım. Maşinanı uyum yap gitsem boladı mı? Maşini seninki kızım. Buyur, maklaşı uzayım böyle sen. Rahman dadacığım. Hazır gürücü ap çıka mı? Haydi ap çıka. Alo, işte mi? Halizan, taksici. Tanıdayım mı beni? Yok, kimse? Raya'nı izlediğim mi? İzledin, izledin. Menga qara, hozir senga telegramdan bir narsa tashiyman. Ko'rishing bilan o'zing menga qo'ng'iroq qilasan. Jonim, yaxshimisan? Men siz zerikib qolmadingmi? Yaxshiman. O'zingizdan so'rasang. Ajoyib. Bugun kechga boraman. Eshigini ochib qo'yasan. Yo'q desamchi? Yo'q desangim. Bari bir boraman. Seni sog'indim, jonim. Nafosat? Opam kelganmisiz? Qo'rqma. Opajon? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Sarvarjon, yaxshi keldingmi? Qani, opajon uyga kiringlar. Zerikmasdan o'tiribsiz. Yo, yaxshi opa. Alo. Alo. Hey, menga qara. Mendan nima istaysan? Ha, uying qayerdaligini bilaman. Sevgan qizingni ham taniyman. Endi ayt, kimdan birinchi bo'lib alamim molay? Dadangdanmi? Yoki oyingdan boshlayman? Men yaqinlarimni bu ishga aralashtirma. Gaping bo'lsa, o'zim bilan gaplash. Kecha gap bo'ldi. Mayli. Uyingdagilarga temayman. Shuni sen o'zing bilan ko'rishib muammoni hal qilamiz. Sendan qo'rqadigan joyim yo'q. Qayerda uchrashishimizni ayt. Aytib qo'y. Agar Melisaga xabar bersang, o'ch olishni birinchi sevgan qizingdan boshlayman. Xullas, ishlarni tugatib qaytib keldim dada. Ha, yaxshi qilsan bola. Shunaqa gaplar. Ey onasi, ovqat sizib keldingmi? Ketmaysan bolalaringga yordam berardi. Hech qisi yo'q. Bolani ovora qilgim kelmadi. Qani, olinglar. Sen yaxshi ko'rgan tatar xotinni pirojkasidan qildim. Qoplar sizda. Qani, keling o'zingizdan o'tir. Yaxshi. Qani dada? Oy, sog'inib ketdim. Men ham sizlarni juda ham sog'indim. Oy. Aytgancha oyi, abu kenaylarim ko'rinmaydi. Onalarini ko'rgani kechdimi? Ha, bolam, onalarini ko'rishdi. Oilam, uyim joyim degan kelin uchramagandan keyin qiyin bo'lar ekan. Biri bizga xizmat qilishi istamay akayini tashab ketdi. Ikkinchisi ulardek tantiqagan, bo'lar bo'lmas gapga arazlaydi, onasiniga ketadi. O'tiribdi otasigida.
ketib qolgani qaysi biri? Nigora kenayimmi? O'sha tilingyonmi? Ha narsaga kenaya, kenaya deyurasan. Nigora kenayim ketib qolgani yomon bo'pti-da. Menga juda ham mehribon edilar. Nuqul Jamshidjon, qaynajon deb meni erkalab o'tirardilar. Men qara? Senga xotin kishi haqida gapirishni kim qo'yibdi? Aqling yetmagan narsaga aralashma. Ol. Aka, siz ishlaringiz yaxshimi? Yaxshi. Jiyanim katta bo'lib qoldimi? O'zingiz ishlaring yaxshimi? Ha, rahmat. Qani, ovqatga qaraylar. Qani olinglar. Murodjon, ol. Rahmat. Meni qornim to'q. Olmaysizmi, onajon? Olur. Voy, bunaqa go'shtlarni yo'lada ko'rmagandirsan. Diyora? Lobi. Voy, bitta choy olib kel qizim. Oshxonadamisan, bolam? Ha, olib kel. Hozir oyijon. Kela qol, bolam. Yaxshi keldingizmi, oyijon? Ha. Qayerlarga borib keldingiz? So'rama. Savobli ish uchun yelib yugurib yuribman. Qanaqa savobli ish? Mayli, senga aytay. Faqat bu gap oramizda qolsin, xo'p? Xo'p. Murodni boshini ikkita qilmoqchimiz. Iya, oyi. Murod akamni tashvishi sizga qoldimi? Otasi bor, onasi bor. Shuning uchun ham savobda bunaqa ish. Murod ham, Malika xolang ham bu qilgan yaxshiliklarimni bolam bir umr unutisha olmaydi. Ovqating pishdimi? Ha, pishib qoldi. Voy, bor, opchi, qorin ochqadi. Bora qol, bolam. Mana buni ustini ham yopib qo'ysang bo'ladi. Xo'p, bo'ladi, oyijon. U deding, bu deding. Oxiri Murodning oilasini ajrashtirding. Endi bu yog'i nima bo'ladi? Murodni uylantiramiz. Iya. Kimga uylantirasan? Senga kelin bo'lib turaman degan qiz bor ekanmi? Qidirib-qidirib makkam topgan ekan. Ishqilib, qidirib-qidirib shaddodiga uchirmasang bo'ldi. O'g'il uylantirish oson bo'ptimi? O'zi yaqinda o'g'il uylantirgan bo'lsak. Bu yog'ini menga qo'yib bering. Cho'ntagingizdan bir sim pul chiqarmasdan to'y o'tkazaman. Murodni uylantiraman. Shu gaplaring menga yoqmayapti-da. Yana nimalarni rejalashtirding? Ha, vaqti kelganda bilasiz. Aksiycha, meni kutyapsanmi? Menga qara taksichi. Rayani Melisaga topshirib, nomardlik qilding. Odamlarni zaharlab, sen Martni ishini qilyapsanmi? Bu biznes. Seni deb pulda ayrildim. Menga qidiruv e'lon qilishdi. Ha-ha. Chempionatga hamma bolalar tayyor. Bilasiz-ku, hammasi professional. Ertangdan uchib ketishsa kerak. Yo'q, aka. Nima gunaqa deysiz? Telefon qo'yaman aka sizga. Men endi seni deb yashirinib yurishim kerak. Shunga majburman. Hamdardman. Tupurdim seni hamdardligingga.
Javohir mi? Yaxshudir. Sen bilan oramiz ochiq. Esen aman kebali. Yürü kere kal. Oyim gelemediğimiz Jahongir aka. Men o'zim hal qilaman, sen kir o'riga. Assalomu alaykum oyijon. Assalomu alaykum oyijon. Mayli sen uyga kiraver. Assalomu alaykum oyijon. Qaynatam kelinizni mashinasini berib yuboribdi. Nima qilibdi berib yuborgan bo'lsa? Mashina berib yuborgan bo'lsa, qo'shnilarga ko'z-ko'z qilib, ko'zini o'ynatib, meni yuradi, u yoqqa, bu yoqqa. Ha, siz olib yuradi, shu qo'shnilaringiz oldida. Meni olib yurarmish, rahmat. Qaynanay bir qop sebiradigan bo'libdi. Jentrani meni yuradigan qizi, lekin kuyovimga jentra sovg'a qildim deb kerilib yursa kerak, sharmanda qilib o'ldirding. Kelinim mashinasini yuyib ketib uyiz yetdingiz oyi. Endi bunaqa gap gapiryapsiz. Qarindosh urularim, mashina kimniki desa nima deb javob beraman? Shu haqda ham o'ylab ko'rdingmi? Odamlar kelin olib, 7 qavat ko'rpachada rohatlanib o'tiribdi. Men esa kelin olib istodga qoldim. Odamlarning minnatini eshitib umrim o'tadigan bo'ldi. Ular bo'lsam o'lib bo'ldim. Oye. Bular bilan mushlashib o'tirmasdan bizga xabar bersang bo'lmasmidi? Yana hayotingni xatarga qo'yding. Shunaqa bo'lib qoldi. Mayli, barakalla. Seni mukofotga taqdim etmasam bo'lmaydi shekilli. Uyinga tashlab qo'yaymi, Sardor? Yo'q, o'zim mashinam bor. Xo'p, bo'pti. Yaxshi qol, Sardor. Bo'pti. Yaxshi ko'rishaylik. Yaxshi boring. Ertaga idorada kutaman. Xo'p. To'xta. Yarim kechada qatta sang'ib yuribsan. Sang'ib yurganim yo'q, oyi. Ishlayapman. Chiroqni yoq. Yoq? Bu nima ahvol? A? Ichib mashina haydadingmi, a? Usti boshingdagi ahvolni qara. Kim bilan mushlashding? Oyi, shunaqa bo'lib qoldi. Nega shunaqa bo'lib qoladi? Yo'l haqqini olish uchun mijozlar bilan mushlashish shartmi? A? Yarim tunda nima shovqin? O'g'lingiz ahvolini qarang. Iye, tinchlikmi bolam? Nima bo'ldi? Xavotir olmang dada, hammasi yaxshi. Yana kimlar bilandir mushlashib yuribsanmi? Qani o'tirchi. Yo'q, mushlashganim yo'q. Kim aliki? O'tir. O'tir. Qani? Qani? O'tir. Adang yonlarga o'tir. Shoshma. Bilisiya qo'ng'iroq qilishdi. Yo'q, oyi.
Ha? Kerak emas. O'zi hozir o'sha yerda keladi. Ye? Shunaqa ekan? O'g'limizga qara onasi, qahramon. Qidiruvdagi jinoyatchini bir o'zi ushlabdi. Ne homirayasan? Sardori asl yigit qilib tarbiyalabmiz. Barakalli o'g'lim. Jinoyatchini ushlash uchun militsiyani chiqarib qo'yibdi. O'shanga o'qigan ular. Har kim o'zining ishi bor, vazifasi bor. Taksichimi? Odam tashsin, tirikchiligini qilsin. Nima qiladi? Davlat ishiga aralashib. Xato o'ylayapsan, onasi. Faqat ichki ishlar xodimlari emas, hammamiz bu illatga qarshi kurashishimiz kerak. Mana shunda jinoyatchilikni yengish mumkin. Voy voy voy. Sizga chiroyli gaplar bo'lsa bo'ldi. Bilganinglar qilinglar. Men oila byudjetini o'ylayapman. Mana qarang, kiyimlar raso bo'pti. Yaqindagina olgan edi-ya. Yana sotib olish kerak. Ana, oila byudjeti. Tamba. Baraka top, bolam. Onang gapiraveradi. E'tibor berma. Ishlaring yaxshimi, bolam? Yaxshi, rahmat. Assalomu alaykum, oyi. Assalomu alaykum, oyijon. Shu keyingi paytlarda ko'p uxlaydigan bo'lib qolding. Ertalabdan kayfiyating yo'q. Tinchlikmi? Oyijon, choy. Ko'p yashang, kelin. Shu bir necha kundan beri chehrang ochilmaydi. Nima? Bizdan xafa bo'ldingmi? Oyi, keliningizni sizda gapi bor ekan. Aytishga uyalyapti. Shuning uchun o'zim ayta qolaman. Shaydo mashinani meni nomga o'tkazib beryapti. To'g'ri aytdingiz. Mashina ayol kishi nomida tursa yarashmaydi. Tabriklayman. Tushunmadim. Bu nima deganing, Jahongir? Kelin mashinasini nega seni nomingga o'tkazar ekan? Shaydoni o'zi uchun xohlayapti dedi. Xohlayaptimi? Yo'q, oying ikkalangni xafa qilmaslik uchun shunga majbur bo'lyaptim. Adajon, meni hech kim majbur qilgani yo'q. Mashina Jahongir akam nomlarida tura qolsin. Men qarang. Men topganimni bularga tashidim. Ko'ngliga qaradim. Ozdan chiqqanini muhayyo qildim. Bulach. Ona deysharmikin? Meni xursand qilish uchun biror narsadan voz kechisharmikin? Hech chegaradan chiqmayapsanmi, Malika? Mayli, oyijon. Mashinani sizning nomingizga o'tkazamiz. Hech kimning nomiga o'tkazib bermaysiz. Mashina sizniki. Unga egalik qilishga sizdan boshqa hech kimning haqqi yo'q. Mashina uyimizniki. Kimning nomida turgani bilan nima farqi bor? Net sanlana. Oyijon, mashina o'g'lingiz ikkovimizdan sizga sovg'a. Xursandmisiz? Sovg'a deysiz-u, ertaga onangiz nima uchun mani qizim mashinasi sizning nomingizda deb to'piloq qilmaydimi? Voy, oyijon, dadam uydagi gapni ko'chaga chiqarmagan deganlar. Agar o'zingiz aytmasangiz, men hech kimga aytmayman. Ota-onam ham eshitmaydilar. Voy, o'zim o'rgilay. Oyijonim. Choyni yangilab kelaymi, oyi? Achchiqqina qilib olib kelaymi? Shu boshim og'rig'i ketmayapti-yu. Xo'p, bo'ladi, hozir. Ha? Ey, pishay intirishtirasan. Azimiga mashina, onangdan aziz bo'ldimi? Ha? Men aytgan ishlarni qilyapsanmi? Ha, ro'paramdagi qo'shnim bilan kirdi chiqdi qilyapman. Kampir shoga yoqib qoldim shekilli. Meni tindirmaydigan bo'lib qolgan. Hali do'konga, hali bozorga yugurtiradi. Xullas, kampir sho bilan kirdi chiqdi qilyapman. Voy. Sal qoldi kampir shoni bo'g'ib o'ldirib qo'yishimga. Chida, chida. Ozgina chida. Erkakmi chidaysan? Kafeda uchrashganimizdan bir jimjit bo'lib ketdik. Qachon mundan bir uchrashib gaplashib olamiz, xola? Har narsani vaqti bor deyapman-ku. Uchrashuv taklifi Malikani o'zidan chiqsin deyapman-da. Kut
o'tiribman. Qaynonam men bilan uchrashganlaricha men uydagi kampirni bo'g'ib o'ldirib qo'ymasam bo'ldi, xola. Bo'ldi qilgin dedim, ko'chi deysan. Tushundingmi? Bo'pti. Mayli xolajon, gaplashamiz. Xo'p. Bari. Tanlab-tanlab yo'liqibsan-ku Zafar. Rostdan ham tug'ma kasali bor ekanmi? Oyim surishtirgan ekan. Qo'shnilari shunaqa debdi. Ruxshonaning onasi ham yo'q ekan. Bolaligida o'lib ketganmish. Onasiz o'sgan. Kamiga tug'ma kasali ham bor. Sal qolganda boshingga balo orttirarding. Kasal bo'lsa ham juda chiroyli qiz. Nima demoqchisan bu gaping bilan? Baribir uylanaman demoqchimisan? Shokir. Men biznesmenman. Pul sarflangan tovardan foyda olmasdan qo'ymayman. Hech narsaga tushunmayapman. Nima qilmoqchisan o'zi? Ruxshona kasalligini yashirib meni aldadi. Buni javobi bo'lishi kerak. Uylanmasam ham javob beradi. Mumkinmi? Keling, Lobar. Xo'sh, nima gaplar? Doktor kelib ketdi. Nima dedi? Kasalxona hovlisiga chiqishga ruxsat berdi. Faqat sekin, asta, shoshmasdan yurishim kerak ekan. Hovliga chiq degan bo'lsa, ertangidan kasalxonadan ham chiqishga ruxsat beradi. Xudo xohlasa. Siz uchun xursandman. Men ham xursandman. Hamayli bo'pti, unda keyin gaplashamiz. Hozir hamshira palatada turganimni ko'rib qolsa urishib beradi. Mayli, yaxshi o'tiring. Voy, qo'lingiz kuydimi? Sardor aka. Shaharda uni tanimaydigan qiz yo'q. Shol narsalar yegim kelyapti. Ruxshonani yuragi kasal. Hayot ayt. Nega sevgi manzillar qop-qora? Nega doim sevgan dillar ovora? Taqdir ishlaringga tushun olmadim. Xiyonatdan qo'yib ketdim ming bor. Xuddilar o'shoqda qalbim dastidan xasta. Yuzdagi niqoblar ochilib borar asta. Soxta kulgular dasta yolg'onligim bilmasdan. Ishonib sodda ko'nglim qoldi oxir qafasda. O'zing o'yladin ketding, o'zgalarni o'yladin.